Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mavludaxon onajonimiz o'zingiz bo'lasizmi? Ha. Sog'misiz, onajonim, salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Onajonim, avvalambor sizni bezovta qilib qo'ygan bo'lsam, ming bor uzr so'rayman. Sizga ayni daqiqalarda yaqinlaringiz tomonidan kelgan tabriklar va dil izhorlarini sizga yetkazishni istab qo'ng'iroq qilayotgan, siz bilan g'oyibona suhbatda bo'layotgan eng chiroyli tabriklar loyihasi boshlovchisi Malika Achilova bo'laman. Birozgina qimmatli vaqtingizni olsam maylimi? Mayli, mayli. Hurmatli onajonim, bugungi yangi 2026-yilning ilk kunlaridan birida tavallud kuningiz ekan. Ushbu qo'shaloq bayramlar bilan tabriklaymiz hamda payg'ambarimizga ummat bo'lgan shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Yana bir go'zal bahoringiz, 74 yoshingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat bolam, rahmat. Hurmatli onajonim, bugun bizni loyihamizga murojaat qilgan va sizga dilidagi eng samimiy tilaklarini hamda dil izhorlarini yo'llashni istagan yaqinlaringiz bor edi. Nima deb o'ylaysiz? Sizga ushbu dilnomalarini, tabrik so'zlarini aynan qaysi bir dilingizga yaqin insoningiz yuborgan bo'lishi mumkin? Shu ukalarim, qizlarimdir-da. Yana birorta taxminingiz bormi? Taxminim qizimdir-da. Zulayxoni. Adashdingiz onajonim. Zulayxo, Zuhro, Nasriddin ukam, To'lqinoy singlim. Afsuski, singlim bor. Afsuski, siz sanab o'tgan insonlar orasida bizga murojaat qilgan insonni ismi aytib o'tilmadi. Keling, sizga o'zim aytib o'taman unda. Ayting mayli. Bugun bizni loyihamizga murojaat qilgan va sizni juda ham qattiq ardoqlaydigan, sizni juda ham qattiq yaxshi ko'ruvchi jiyaningiz Klaraxon opa yo'llamoqdalar dil izhorlarini. Klara. Jiyanim Klara. Rahmat, qarshidan aynalay. Jiyanim rahmat, sog' bo'lsin iloyim. Eslamabman. Klara, Sayyorani qizi. Jiyanim haqiqatdan ham jiyanim, uni eslamabman-da. Kechiradi. Hurmatli onajonim, maylimi sizni birozgina vaqtingizni olib, sizga yo'llangan dilnomani o'qib eshittirsam? Minnatdorman sizdan ham. Qalbingiz hayotbaxsh nurlarga to'lsin. Umr yo'llaringiz gullarga to'lsin. Sizni tark etmasin mudom baxt, omad. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Dunyoda g'am ko'rmang hech vaqt, hech qachon. Oshufta qalbingiz tuymasin armon. Bor bo'ling, sog' bo'ling doim qadrdon. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Shodlik, quvonchlarga bo'ling hamxona. Baxt sizga bir umr bo'lsin koshona. Umringiz har kuni bo'lsin shodiyona. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Tabassum bezasin yuzlaringizni. Lolalar chirmasin izlaringizni. Kulgu tark etmasin ko'zlaringizni. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum aziz va ardoqli qadrdon insonimiz bo'lgan xolajonimiz. Bugun sizni oilamiz nomidan mehr-muhabbat ila samimiyat bilan qutlar ekanman. Sizga eng avvalo sog'lik, salomatlik, uzoq umr hamda farovon hayot tilayman. Umringizni har bir daqiqasi nurafshon bo'lsin. Go'zal tabassumingiz sizni hech qachon tark etmasin. Har bir kuningiz quvonchlarga to'la bo'lsin. Hayotingizdan nur, qalbingizdan huzur arimasin. Nimani niyat qilgan bo'lsangiz, Allohim ortig'i bilan erishishingizga madadkor bo'lsin. Umr yo'llaringiz baxt saodatga to'la bo'lsin. Har bir qilgan tabassumingiz qalblarga davo, yuzlarga quvonch ulashsin. Qayda bo'lmang, Allohim sizni biz uchun asrasin. Ko'zingiz namni, tanangiz esa dardni ko'rmasin. Sizga bugun dunyodagi eng samimiy tilaklarimni izhor etaman. Bizning yuragimizdagi barcha iliq tilaklar, samimiy so'zlar bugun albatta siz uchun. Doim ham sizga balki yaxshi ko'rishimni aytmagandirman, lekin bilingki, men sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Mening mehribon xolajonim, borligingiz, sog'-salomat ekaningizni o'zi biz uchun eng katta baxt. Ilohim barchamizning baxtimizga sog'-salomat bo'ling. Ilohim birgalikda haj ziyoratlarida ham bo'lib, Ka'batullohlarni Qayta va qayta ziyorat qilaylik. Qalbimizni shodlik tark etmasin deya. Otam Jalil hoji ota, onam Sayyora hoji ona, qizlarim Muqaddas, Muhayyo hamda akam Jo'rabek, yangam E'tibor, farzandlari Bobobek, Jobir, Anora, ukam Otabek, kelinim O'g'iloy, farzandlari Xadicha, Ziyobek, singlim Sayohat, kuyovim Erkinboy, farzandlari Kumushoy, Nargiza, Muxlisa hamda Imronbeklar nomidan ham sizni samimiy muborakbod etaman sizni xolajonim deya ushbu samimiy tilaklarni yakunlabdilar. Rahmat balam. Men Klaradan juda xursand bo'ldim. Iloyim unga ham sog'lik, salomatlik tilayman. Bolalariga hammasiga yaxshi kunlarni tilayman. Meni yoshimlardan ham o'tib ketsin. Iloyim ishlarga kirib, yaxshi yursin. Hamma oilasiga sog'lik tilayman. Rahmat, hamma jiyanlarimdan xursandman. Behisob xursandman. Sizga ham rahmat aynalay, sog' bo'ling yetkarganingiz uchun. Juda quvondim. Bugun juda ham xursand bo'ldim. Birinchilar qatori meni mana shu yo'lladi ana shu qarindoshlar ichidan tabrigini. Rahmat, baraka topsin. Iloyim uzoq umr ko'rsin. Rahmat, albatta samimiy tilaklaringiz uchun sizga ham rahmat aytamiz. Ilohim har doim mana shunday yaqinlaringiz davrasida eng qadrli va ehtirom etgan insonlardan biri bo'lib yuring deymiz. Hamda loyihamiz nomidan ham yana bir bora qutlab qolamiz. Rahmat bacham, sog' bo'lingizlar. Meni yoshimdan ham katta yoshga kirdingizlar. Mana 74 ga kirdim. Xudoga shukr. Bag'ini ham Xudo qancha umr bersa shuni ko'raman. Ilohim umringiz uzun bo'lsin. Har doim mana shunday farzandlaringizni rohatlarini rohatlarda ko'rib yuring deymiz. Mayli, rahmat, sog' bo'lingizlar. Hurmatli onajonim, bugungi tavallud kuningizni eng quvonchli lahzalarda hamda eng yaqin insonlaringiz davrasida o'tkazib olishingizga tilakdoshmiz. Nasib etsin, nasib aylasin. Iloyim nasib bo'lsa, keling uyga, Bog'zo'g'ondan men. Rahmat onajonim, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mayli, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Piyozni nechi pul ona? 1 kilo bering. 1 kilo? Ha, maydaroqdan bering, mayda. Charchamayapsizmi issiqqa ona? Hozirga chiqaman, sizlarga o'xshagan ullarimni ko'raman. Ona, ushlab turing. Chiroyli ekanmi? Chiroyli ekan, rahmat. Shu gul sizga, gullar chiroyli ona. Mayli. Charchamang ona. Mayli, xayr. Aldanib qolibmiz olmaqand bilan, bolalik bizlarni sotib ketdi-ya. Pulsiz ham yashardik dilda baxt bilan, eh shunday zamonlar o'tib ketdi-ya. Bobomni hovlisi yig'ardi bizni, qarindosh urug'u o'g'il qizni. Sog'indim jigarlar men bugun sizni, eh shunday zamonlar o'tib ketdi-ya. Keling bugun bir yig'ilib o'ynaylik, bir o'sha damlarni eslaylik. Yaqinim, jigarim, qarindoshlarim, yoshlikka bir borib kelaylik. Keling bugun bir yig'ilib o'ynaylik, bir o'sha damlarni eslaylik. Yaqinim, jigarim, qarindoshlarim, yoshlikka bir borib kelaylik. Tandirdan non uzib berardi onam, kulcha non xumori dilni tutdi-da. Qum o'ynab loy bo'lib ketardi qo'lim, eh shunday zamonlar o'tib ketdi-ya. Bolalik bizlardan ketdi-yu keyin, sog'inchi tobora ortib ketdi-da. Ortadi yana ham kun o'tgan sayin, eh shunday zamonlar o'tib ketdi-ya. Keling bugun bir bir borib kelaylik.